Birodarlar, qaray, mana saylashakmi onlarım? Qur'on kitoblarim turishin qarang. Alloh taolo saqlamang degan va'dasi bor. Bir joyga bir narsa, bir joyga qarang. Bir tomchi suv tegmagan Qur'onni qarang, mana bir tomchi suv tegmagan. Ey Alloh, bu o'zini saqlagan, qarang. Bir joyga bir narsa qilmagan Qur'on kitoblarimni. Salla chakmonimni qarang, saldan turishin qarang, qup quruq. Chakmonimga ozroq loy tegibdi. Lekin uyga qarab bo'lmaydi, qarang-da, uyni devorni balandini qarang, mana suvni sathini qarang, suvni sathini. Mana suvni sathi. Mana salla chakmon turishin qarang endi. Payg'ambarimiz sunnati Allohning mehribonchiligini qarang, mana hammasi qup quruq. Bir joyga bir nam tegman kitoblarim turishingan qop quruq mana yangiday bo'lib. Ey Allohim, o'zing mehribon zotsan. Allohim, o'zing mehribon zotsan. Mana joynomalarim turishini qarang. Qop quruq deyarli. Salga nam o'tibdi, u yana xavfli emas. Mana devorlar hul bar mana. Allah qudrat, Allah qudrat, sabr. Allah'tan mehribonchilik.